Davom etamiz. Qoraqalpog'istonda ichki ishlar xodimlariga pora berib qonunni chetlab o'tmoqchi bo'lgan shaxs qo'lga olindi. Ma'lum bo'lishicha, Qo'ng'irot tumani prokuraturasi va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining Qo'ng'irot tumani bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda Jinoyat kodeksining 28-moddasi 1-bo'limi bilan gumonlangan shaxsning yaqini ishni yopish uchun ichki ishlar xodimiga 500 AQSh dollar miqdorida pora taklif qilgan. Xodim mazkur shaxsga bu harakati qonunga zid ekan ekanligini, tegishli javobgarlik borligini tushuntirsa-da, fuqaro yana o'sha qilmishini davom ettirgan. Saat 17:00 chamasında Qo'ng'irot rayonu ichki ishlar bo'limi binasında tergov ishiga kelsilgan 500 dollar pullarni para hisobida berib atirgan vaqtida ayg'oqli dalillar meni qo'lga olingan. Hozirgi vaqtda bu jarayon bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 211-statyasiga tegarlanib, jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov surishtiruv ishlari olib borilmoqda.